Do'stlar, mana chiqishdi. Qanday sunnaylar bilan, Shodiyona qanday sunnaylar bilan surpriz qilishdi gapni o'ylayman. Duo qilib qo'yingizlar, bitta duo. Ha, akalarim ko'rinib tursa, men olaman. O'tiring dedi. Aya, keling. Qani, bo'lik. Endi videolarga duo qoraver. Keling, ona. Keling. Dada, bunday bo'ring, tog'om oldimi? Duo qilasiz. Keling, keling, mana turinglar. Ha, akalarim turib olsin, akalarim zo'r ko'rinadi. Allah'ım bilsin, min kendime bilsin. Allah bunlar gibi varsın, nasipsin.
bizde bolalarimiz rohatini ko'rsatdi, Alloh bizga nasib qildi. Bular ham bolalarimiz rohatini ko'rdi. Dunyomiz siz bizni shunday sharoitda yaratib bering, prezidentimizga ham ko'p rahmat. Mening gulni og'ir. Akalar, rahmat. Shodiyona.